Voy, nimaga yana yoyib tashladingiz? Nima bilan? Shunaqa zo'r yengillik keldi do'konimizga. Mana bu ko'ryapsanmi? Eslayapsanmi? Shunaqa zo'r рубашка mizga kelgan, uzunligini bitta ko'rgan. Qaragin, вообще zo'r. 54 razmerigacha bemalol keladi. Va buni bori mana qora цвет i ham keldi, mana qora цвет i ham. Mana qarang, qora цвет i ham keldi. Voy, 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 mana buni qaragin, бежевый цвет, бежевый. Bunga moslab turib, mana bunaqa shim qilib bersamchi, nima deyapti? Anaqa ochiqrog'idan ham, xohlasang to'qrog'idan ham birga bir moslab beraman, ko'rinishlarini bitta ko'rgin. Mana buni qaragin san, mana buni. Mana buni qaragin, Mana bu mayda rosa полоска li, chiroyli ekan. mayda полоска li. Qara. Длина si Voy, ham voy, zo'r voy, ekan. voy, voy, mana buni qara. Qalay? Hurmatli mijozlar, mana buni qara, uyda o'tiravermasdan hoziroq заказ bering. Mana bu qolmagan рубашка mizdan yengillik. Lady Boss uz do'konida har kuni yengillik keladi. Ulgurib olamiz. Ipodrom, O'zbek bozor kelasiz, to'rt to'rt ikkinchi do'kon va to'rt to'rt 10 do'konda. Mana bunaqasi bitta ko'rsatib bu yoqqa o'tgan. Mana qara. Mana bunaqa variantlar bir. Mana bunaqasi bor, ikki. Voy, voy, mana buni qaragin. Mana buni qaragin, uch. Вообще zo'r. Xo'p, mana bunaqa фисташка цвет i ham bor. Розовый цвет i, фисташка цвет i, бежевый цвет i, голубой цвет i. Mana buni qara, розовый цвет i. Voy, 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 mana ko'k цвет i. Voy, mana buni qara. Voy, mana buni qaragin. Matoni qara. Zo'ri, yumshog'i. Oh, mana buni qara. Mana buni qara, uzungina. Orqani yopadi, ich ko'rinmaydi. Mana buni qara. Xuddi Длина si ham yoqtirgan skrinshot uzun ekan. qilasiz. 12 ta viloyat bo'yicha доставка xizmatimiz bor. Yoqtirgan Uzunligini o'lchang. Uzunligichi? Xo'p. 1, 2, 3, 4. 4 qarich uzunlikda. Yoqtirgan narsangizni skrinshot qilasiz, nomeringizni qoldirasiz, bizni shaxsan o'zimiz aloqaga chiqamiz. Mana bu rangni bitta ko'rsating. To'xta, mana buni ham ko'rsating. Mana qalay, zo'rmi? Bunga moslab turib anaqa бордовый shim qilib bersam, nima deyapti? Man бордовый ni qaraginda, man бордовый ga бордовый qilib bersam. Qalay, zo'rmi? Hurmatli mijozlar, voy ana. Do'konimizga kelinglar, hammanglarni kutamiz. Shaxsan man sizlarga zo'r скидка lar qilib beraman. Go!